quyidagi ifodalarning aniqlanish sohasini topamiz. Birinchi misol. Arkosinus t qo'shib 1. Bizga ma'lum arkosinus a ifoda ma'noga ega bo'lish uchun a minus 1 va 1 orasida bo'lishi kerak. Shundan foydalanib biz quyidagi ifodalarning aniqlanish sohasini topamiz. Birinchi misolda demak, a ning o'rnida t plus 1 kelyapti. Demak, t plus 1 minus 1 va 1 orasida bo'lishi kerak. Endi 1 ni o'ngga va chap tomonga o'tkazib, quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. Shunday qilib, t minus 2 dan 0 gacha oralig'ida bo'lishi kerak ekan. Bu ifodaning aniqlanish sohasi quyidagi to'plam ekan. Ya'ni quyidagi to'plam. Minus 2 dan 0 gacha. Hop, ikkinchi misolga o'tamiz. Bu yerda a ning o'rnida t kvadrat kelyapti. Demak, a ning o'rniga t kvadrat yozamiz. Va mana bu tengsizlik t kvadrat manfiy bo'la olmaydi. Shu sababli minus 1 dan doim katta bo'ladi. Mana bu tengsizlik doim bajariladi. Doim bajariladigan tengsizlikni chiqarib tashlasak bo'laveradi. Bu holda bu yechishni o'rniga biz mana bu tengsizlikni yechishimiz yetarli. Va bu yerda ildiz chiqaradigan bo'lsak, modul t kichik yoki teng bir tengsizlik hosil bo'ladi. Bu yerdan esa demak t minus 1 dan 1 gacha ekani kelib chiqadi. Demak, aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha ekan. Mana bu ifodaning aniqlanish sohasi minus 1 dan 1 gacha ekan. Hop, mana bu tengsizlikni biz quyidagicha yechishimiz ham mumkin ikkinchi xil yo'lda. Bu birinchi xil yo'li, ikkinchi xil yo'lni ham keltirib o'taylik. Birni chap tomonga o'tkazamiz. Kichik yoki tengni ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Endi sonlar o'qida. T minus 1 ni 0 ga teng desak, t 1 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Agar mana bu qavsni 0 ga teng desak, t teng minus 1 ekanligi kelib chiqadi. Va bu ikkita son sonlar o'qini 3 ta oraliqqa bo'ladi. 1, 2, 3. 3 ta oraliqqa ajratadi. Hop, endi oraliqlarning ishoralarini topamiz. Birinchi oraliqni olaylik. Bu oraliqdan ixtiyoriy son olamiz. Masalan, t teng 2 sonini olaylik. T ning o'rniga 2 qo'ysak, 2 minus 1 musbat, 2 plus 1 musbat. Demak, musbat ko'paytirib musbat musbat bo'ladi. Bu oraliqdan t teng 0 ni olaylik. 0 ni borib qo'yamiz. 0 minus 1 manfiy, 0 plus 1 musbat. Manfiy ko'paytirib musbat manfiy bo'ladi. Bu oraliqdan t teng minus 3 ni olaylik masalan. Minus 3 minus 1 manfiy, minus 3 plus 1 manfiy, manfiy ko'paytirib manfiy musbat bo'ladi. Demak, tengsizlikni yechimi mana bu oraliq ekan. Kichik yoki teng 0 dan mana bu oraliq. Demak, minus 1 dan 1 gacha. Demak, mana bu to'plam kelib chiqadi. Hop, shunday qilib bu misolning javobi, ifodaning aniqlanish sohasi mana bu to'plam ekan. Uchinchi misolga o'tamiz. Bu yerda a ning o'rnida ildiz ostida t minus 3 kelyapti. Demak, uchinchi misol uchun biz aniqlanish sohasini topish uchun quyidagi tengsizlikni yozamiz. Ildiz ostida t minus 3. Kichik yoki teng 1. Hop. Ildiz bo'lganligi sababli bu yerda manfiy bo'la olmaydi. Bu doim katta yoki teng 0 dan. Shu sababli mana bu tengsizlik doim bajariladi. Demak, buni tashlab yuboramiz. Bu holda tengsizlik quyidagi ko'rinishga keladi. Kichik yoki teng 1. Demak, bu qo'sh tengsizlikni yechishni o'rniga biz mana bu tengsizlikni yechamiz. Kvadratga ko'taramiz. T minus 3 kichik yoki teng 1 ning kvadrati 1. Endi shu bilan birgalikda bu yerda aniqlanish sohasini yozishimiz kerak. T minus 3 katta yoki teng 0. Demak, mana bu tengsizlik quyidagi sistemaga teng kuchli. Ya'ni yechimlari to'plami bir xil. Endi bu sistemani yechamiz. 3 ni o'ng tomonga o'tkazsak, t kichik yoki teng 4, bundan t katta yoki teng 3. Mana bu sistemani hosil qilamiz. Buni yechish uchun va birinchisida t kichik yoki teng bitta to'g'ri chiziq ham yetarli.
2 ta doğru çizgisi gəl bunlar da. T kiçik yox ki teng 4. Demək bu tamamı. Və T katta yox ki teng 3. Yəni 3-dən 1 şəkildə keçə. Bunların ümumi qismi 3-dən 4 keçə. Şunday qılıb mana bu ifadəni aniqlayın sahəsi 3-dən 4 keçə ekan. Və bu növbətdəki misal 4-cü misalğa ötəmiz. Bu yerdə arkosinus və arksinus gəlir. Arkosinus üçün mana yazdık. Arksinus üçün ham arksinus a üçün ham a minus 1 və 1 arasında olması kerak. Demək, hər ikisi üçün bu ifadələrin aniqlanış sahəsi mana bu toplam buladı. Və birinci arksinus üçün demək t minus 2 t minus 1 taqsim 2 minus 1 və 1 arasında olması kerak. T plus 1 taqsim 2 kiçik yoki teng 1 və yerdə minus 1. Demə mana bu ikitə sistemanı yechimiz kerak. Birincisidən 1 taqsim 2-ni o'ngga va chapga o'tkazamiz. Bu holda minus 1 taqsim 2 3 taqsim 2. İkincisidən 1 taqsim 2-ni o'ngga va chapga o'tkazamiz. Minus 3 taqsim 2 kiçik yoki teng va 1 taqsim 2. Birincisini yechimin minus 1 taqsim 2-dan 3 taqsim 2 geçe. Mana bu aralığı ekan. İkincisi tensilini yechimin minus 3 taqsim 2-dan minus 3 taqsim 2-dan 1 taqsim 2 geçe. 1 taqsim 2 bundan kiçik. 1 taqsim 2-ni belgilaymiz. Mana bu aralığı ekan. Yani har ikkalasida ham umumiy oralig'ini topamiz. Umumiy har ikkalasida shtrihlangan bu yerga ham oralig'ini topamiz. Mana bu oralig. Demak, minus 1 taqsim 2 dan 1 taqsim 2 gacha ekan. Minus 1 taqsim 2 dan 1 taqsim 2 gacha. Xo'p, shunday qilib mana bu ifodaning aniqlanish sohasi quyidagi to'plam ekan.